Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun sizlarga bitta udar inovalarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Hafta kuniga dushanba 2024-yil 25-mart Andijon viloyati Bo'st tumani yangi Bo'ston rayonidan Shvedni ham yaxshisidan puli yengildan inovala variantidan ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Ko'p obunachilarim so'raganda shvetlardan ko'rsating, kattalardan degancha. Mana katta shvetimiz. Arzon mollar chiqaryapmiz. Endi bu yog'iga yaxshi kattalardan ham ko'rsatamiz. Xullas, ikkinchi bolasi bu. 6 kurak. 6 kurak ikkinchi bolasi, hozir baylab qo'yganingizcha jipanglab beryapti. 6 kurak mana bolasi, ikkinchi bolasi. Bolasini o'zi mayda qanaqa chiqqan bilmadim. Bo'yi 1.20 ga yaqin chiqadi bolasini o'zi. İkinci bolası. Hozirgacha emadi. 7 oylik. Hunajincha qornidachi? Qornida 2 oylik gumon. Gumon ha, aniq emas unisi. Qisirga olaveringlar. Agar bo'g'oz chiqib qolsa, xursand bo'lib qolasizlar. Bu enasini bo'yi 1.40 atrofida chiqadi, ha? Chiqadi 1.40. 1.40 chiqadi. Bolasi Ulas enasi 1.40 chiqsa, bolasi 1.20 zakonni chiqsa kerak menimcha. Suti bor, 3 litr, 4 litr. Ona uji oqiyapti. Yelinlar o'ta yumshoq yelin. Bolasi hozirgacha emadi. 3 litr suti bor, 3-4 litr. Sizlar suti yo'qqa olaveringlar, nimayaki bolasi postoyanni emib yuribdi hozirgacha. Xolasa bolasini xohlasanglar enasini savdo qilaverar ekan, ulas 3 litr suti bor, suti yo'qqa olaverasizlar. Narxini yapishtirib, yengil qilib aytamiz, dastavkasi ichida bo'ladigan qilib uzoqroqda ko'rsatib ko'rsak, qancha deymiz endi narxini? Yapishtirib aytamiz. 21 million kami bor. 20 million 500 ming kami bor desangiz-chi shuni? Bo'laveradi. Obunachilarimiz mazza qilsin. Mazza qilsin. 20 million 500 ming so'm kami bor. 6 ta. Bo'yi 1.40 chiqadi. Sizning bo'yingiz necha? Shunday o'lchab bermaysizmi o'zingiz bo'yingiz bilan turib? 60. Uni bo'yi baland. Siz molni narigi tarafiga o'tingda. Mana. Ha, 1.60 bo'lsa, 1.40 chiqar ekan spokoyno xudo xolasa. Molimiz balandliklari baland, mayda bog'di ichida qanaqa ko'rinib bilmadim, balandliklar o'ta baland molimiz. Eng qiziq joyi mana 1.20 lik bola hozirgacha yemadi. Ana ketdi. Sekin o'ng tarafdan. Ana akalar endi bolasi emayotgan molni, bunaqa katta molni kamida 3-4 litr suti bo'ladi, emishini ko'ringlar. 5 litr, 6 litr ham. Xullas suti yo'qqa beraverasiz. Sutini hali bonus. Bunday qilib mag'adalab ko'rsatdi. Bolasi ham. Yo'q, bolasini ham orqalari o'ta chiroyli. Bola ham sekin o'ng tarafga borib emishni boshlayapti, ana akalar. Molimizning orqasini ko'rsatmoqchi sizlarga. Mana molni aylantirib orqa holatlarini ham ko'rsa, orqa holatlari ham kengliklari yaxshi. O'rtacha yilni idishlari, agar yangi tuqqanda bu 10 litrdan kam sut bermaydi firmadan. Kelgan mana qulog'ida sirg'alari bilan. Xullas 20 million 500 ming so'm ozgina kami bor, dastavkasi vodiy bo'ylab ichida ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar.